O'zbekiston tijorat banklari xorijiy valyutani sotish va sotib olish kursini oshirishdi. 13-avgustdan boshlab qator banklar dollarni 8940 so'mdan, yevroni 9600 so'mdan sotib olishmoqda. Dollarni sotish kursi 9000 so'm, yevro esa 10560 so'm. Quyida yangi kurslar belgilangan banklar ro'yxatini keltiramiz.